9 yildan beri umuman jinsiy aloqa bo'lmagan juftligimiz haqida bugun sizga gapirib beraman. Assalomu alaykum, Tuline klinikasini hurmatli va aziz kuzatuvchilari. Men Mahfuza Muhsinova, reproduktolog, ginekolog, o'ziz shifokori. Sizga bugun aynan vaginizm to'g'risida to'xtalib o'taman. Menga qabulimga 9 yillik bepushtlik, birlamchi bepushtlik bilan bir ayolimiz tashrif buyurishdi. U ayolimizni aytishi bo'yicha menda homila bo'lmaydi. Va biz chuqur tekshiruvlardan o'tkazganimizdan keyin ularda umuman aloqa bo'lmaganligi aniqlandi. Va bu haqiqatni ular bitta yoki ikkita ginekologga aytishgan, 9 yil mobaynida hech kimga ayta olmagan boshqa. Ayolda juda kuchli qo'rquv, ginekologik osmotrdan ham, o'zidan ham qo'rquv, psixologik o'zini boshqara olmasligi aniqlandi va ularning xohishi bo'yicha bizga ekoga deb murojaat qilib kelishgan. Va uzoq muddatli konsultatsiyadan keyin, adashmasam 1 yoki 1,5 soat ular bilan uzoq muddatli konsultatsiyadan keyin ularni tabiiy, xudo xolasa, homila bo'lishiga harakat qilishimizni aytdi. Va vaginizmni turlari ham bor. Vaginizm bo'lishi mumkin, masalan, ginekologik osmotrdan qo'rquv, jinsiy hayotdan qo'rquv yoki bo'lmasam o'sha tug'ruqdan qo'rquv, turli xil turlar bor va yengil, o'rta, og'ir darajali vaginizm turlari bor. U qizimizni o'sha mana sizlarda yosh agar qizlar ko'rayotgan bo'lsa, yosh turmushga chiqayotgan qizlar ko'rayotgan bo'lsa, ushbu videorolikni sizlarga maslahatim, u qiz o'rtoqlari bilan, shu turmushga chiqishdan oldin o'rtoqlari bilan birinchi kecha qanaqa bo'lishi, boshqalar haqida gaplashishgan va juda ham psixologik travma olishgan. Xullas, og'riq bo'ladi senda, qo'rqitishgan. Juda ko'p gaplar bilan qo'rqitishgan va birinchi kechani o'zidayoq uzul-kesil xo'jayinimni xohlamadim, qo'rqdim va 1 kun o'tgan, 1 oy o'tgan, 3 oy o'tgan, 1 yil o'tgandan keyin xullas xo'jayini ularga ko'nikkan va uydagilari farzand haqida so'rashni boshlashgan. Lekin shu 9 yil mobaynida men bu yerda xo'jayinlarga juda ham katta hayajonli gaplarim bor. Malades deyman. U qizda hech kimga hali biror marta jinsiy aloqa bo'lmaganini aytishmagan. Lekin o'sha bitta ikkita ginekologga aytdik deyishdi va psixolog, psixoterapevtlarga uchrashgan, hech qanday yechim topa olishmagan. U qizimiz bilan bir necha oydan beri shug'ullanyapmiz va xudo xolasa chiroyli natijalarga erishamiz. Va shu o'rinda vaginizmni qanaqa davolash mumkin degan savolga javob berib ketaman. Aytgancha, u qizimiz juda ko'p botulinum toksin o'sha joyiga, jinsiy sohasiga olishgan. Hech narsa yordam bermagan. Chunki ularda og'ir psixologik turi va etap davo muolajalari bor. Birdaniga vaginizmli qiz birdaniga masalan osmotrga borganda ham bemalol yota olmaydi, xo'jayini bilan bemalol aloqaga kirisha olmaydi va shu sababli ularga men bittagina gap, sizni hozirgi mana shu 30 yoshli holatingiz ertaga bo'lmaydi, hozirgi tuxumdoningiz ertaga bo'lmaydi. Даже sizni 1 yildan keyin, 2 yildan keyin siz stressingiz sababli ham yoshingiz kattaligi sabab даже sizni ekoga ola olmasligimiz mumkin. Shuning uchun hozirdan tabiiyga harakat qilib ko'raylik. Agar o'xshamasa ekoga olamiz dedim. Xuddi shunaqa sizlarga ham aytib o'tmoqchimanki, hech qachon psixologik jinsiy hayotdan qo'rqmaslik kerak va ginekologik osmotrdan ham. Xuddi shu o'rinda u qiz agar hozirgi videomizni ko'rayotgan bo'lsa, albatta natijaga birga erishamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Quyidagi havolalar orqali Instagram, Telegram, YouTube profillarimizda kuzatib borishingiz mumkin. Salomat bo'ling.